hozirgina bugun keldilar, bugun keldilar mana. Shunaqa qarashyapti endi, yuragidan qarashyapti, uxlamasdan qarashyapti. 24 soat. O'sha qiz kim yotdilar? Buni ona bilan kelganlar, onalari. Xudoga shukr, oxiridan o'tdi, juda ham qiynaldik, ayniqsa. Gapirgani. Hayotimni qaytardi, mana ikkita qo'llariga mana hayotim. Marshalka. Mana xalq qahramonlari. Otajon faqat mana qarayin. Kim xos o'tinaman dedi. Mana ko'zlariga qaraganda biz qo'rqdi. Qo'limizdan kelganini qilamiz. Kelganini qilamiz. Assalomu alaykum. Bu bemorimiz haqida ma'lumot bersangiz. Bular mana kelganlariga 3 kun bo'ldi. Ahvollari juda og'ir. Kelganlari uchun mana hozir yana bo'lsa bitta bo'limga yana olamiz xonaga. Bular ikkita ham autoimmunni gepatit E+ bitta koronavirus ketyapti. Undan tashqari yana bitta hamroh kasallari ham bor. Mana o'zlari biroz gapirdi mana. Assalomu alaykum. Men biroz gapirmoqchi edim. Prosta bular ya'ni robot ekan-da. Odamlar bechoralar buzib kelib suv ichmasdan kechgacha qarashyapti. Medsestra, hamshira, doktor, mashin ishlayotganlargacha gapiyo vabshe. Ovqatlariga ham vabshe gapiyo. Vabshe zo'r ekan. Bunaqasini men hayotimda 7 yildan beri kasal bo'lsam, lyuks xonalarda yotganimda ham bunaqa qarashmagan. Demak, hozir siz sharoitlardan vabshe bunaqasini hech qayerda ko'rmaganman. Baraka topsin, tanjoli sog' bo'lsin. Vabshe zo'r. Opa, mana ko'chalarda hozir shunchalik vaziyat og'ir bo'lishiga qaramasdan yoshlarimiz ko'pchilik, ko'plab yurtdoshlarimiz ko'chalarda bu kasallikni mensimasdan yurishibdi. Shunaqa odamlarga qanaqa maslahat berasiz? Chunki ertaga ular ham bu ahvolga tushib qolishi mumkin, xudo ko'rsatmasin. Ularga qanaqa to'g'ri tavsiyalar berasiz? Voy, endi hammani o'ziga insof bersin deyman, nima deyman? O'zini hayoti o'zini qo'lida hammani. Oson ekanmi bu yerda yotish? Buttami? Aytomani, doktor, medsestra, hamshira, starshisi, mamt ishlayotgan odamlar, bilmayman kimlar, rasa ko'p odam ishlaydi. Bir pili suv ichinglar desam ham suv ham ichishmasdan ishlashar ekan. Men jinni bo'lib qoldim to'g'risi. Hayron bo'lib qoldim. Vabshem zo'r gap-ku. Rahmat sizga opa. Rahmat hammaga. Rahmat, tuzalib qoling. Xudo xolsa yaqin kunlarda safimizga qaytasiz degan umiddaman. Sog' salomat bo'ling. Rahmat. Men qo'ldinglar bu yerda qo'shimcha kasalliklar bilan qo'shimcha kasalliklar bilan shifoxonaga kelgan bemorimiz hozir doktorlar haqida yana ma'lumot berdilar. Umuman doktorlar haqqiga duo qilish so'radilar. Yana davom etamiz. Kabinetlarimizni, kabinetlarni yana ham doktorlar yotadigan joylar qilganmiz. Mana mamsa ham 4 ta. Assalomu alaykum. Xona zana elektron mikroskop ostida ko'radigan
ilmiy xodimlarini xonasi edi. Qo'shimcha mana bu yerda tochka kislorodni tochka qilib, mana yotqizib qo'yganmiz. Demak, bu xona shifokorlar shifokorlamasmas. How are you? Very good. Thank you very much. Can you repeat? Oh, okay. Yes. Is it Russian? Russian. Russian. Это по английски. Да. А, Russian сможете? Да. Добрый день. Как ваше здоровье? Я очень-очень хорошо. Я очень рада, потому что как иностранцы, инди, как узбекистанские государства наши помогали, очень хорошее лечение дали. Я очень-очень благодарен на все доктор, все медсестра, очень много помогали мне. Откуда спасибо. Вы? Индия. Индия. Да. Ну, в Индии тоже вот таких больных очень много. Да. Что про них говорите? Для Индии? Да. Индия, да. Индия, потому что население очень большое. Да, потому что там очень быстро там коронавирус растет, да. Там тоже очень хороший контроль есть, да. And this отлично контроль. Что можете сказать для них, для Индии, ну, для жизни? Что скажете последним словом? Да, жизнь очень важна на здоровье, здоровье, да. And здоровье очень важно, самое важное здоровье. И здоровье само, то все есть. Понял, да? То само, как я чувствовали в Узбекистан, когда я лечение получили, классное. Очень хорошо там все контроль, все очень хорошо. Систематик, все очень хорошо. Рад. Спасибо. Еще раз. Спасибо. Чуть-чуть по-английски. Что можете сказать? Намасте. And just and I in India, like namaste to all, like Uzbekistan people and Uzbekistan people and India, Uzbekistan are always friend, always druk, always so okay. Thank you very much. А булар ковидга чалинганлардан бири. Хўп. А буларни келганларга, демак, 3-куни. Бугун 3-кун бу ёққа келдингиз. А қаёрда юқтириб олган бўлишингиз мумкин? Энди бизнинг ишимиз шу ўзимдан медик бўлганим учун. Ҳа, ўзингиз контактнинг бўлган бўлишингиз мумкин. Ўша кетди. Азгина нафас сиқиш бўлди. Келдик опага мурожаат қилдик. Бадага топси. Яхши қараб. Ko'rtuslik, salotlik bo'lib, hamma kerakli muolajalar qilishyapti. Borligiga shukr, charchashmasa. Shu. Yurtdoshlarimizga nima deysiz? Shu kasalligiga juda beetiborlik bo'lish kerak emas, sababi o'zi inson boshidan o'tkazgandan keyin uni biladi. O'zi boshiga tushgandan keyin qanchalik bu bir tomchi havoni muhimligi, qanchalik foydaliligi shu o'pka uchun. O'zat hayot uchun. Yetardim, sal ehtiyotlik qilish kerak emas, o'sha maskalarni kiyib, perchatkalarni kiyib, o'sha masofadan saqlangan holatda, o'sha qo'llar albatta gigiyena bilan abrabotga qilib, shunday e'tibor berish tavsiya qilgan bo'lardim. Sizning ahvolingiz hozir yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Alhamdulillah, baraka topsin. Kuniga 2 marta, 3 marta kirib, xabar olib, har qanday pulsimetrlarda tekshirib o'pkalarni eshitib, orqalarimizni massajdan ham qo'yishyapti, baraka deb o'rashlar ham qolishmayapti. Bu xonada faqat bir o'zingiz. Hozircha bir o'zim. Zerikmayapsizmi? Yo'q. Tuzalaylik, zerikish nima degan gap? Albatta. Xohlasa. Rahmat. Sizga rahmat. Sog' salomat bo'ling. Rahmat, yaxshi. Sog' bo'ling. Demak, mana hozir navbatdagi palataga kirib ketyapmiz. Bemorimiz bilan tanishamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Kelganlarga mana 8 kun bo'ldi. Bugun 9-chi kuni. Lekin kuzatuv davomida ancha yaxshilanyaptilar. Ularni hozir ancha kislorod ko'rsatkichlarini hozir oksigenatorga olib, ularni ham darajasini berish, kislorod daraja berishini kamaytirib boryapmiz. Hozir shu o'tirishlarida ham
ko'rsatkichlari juda ham yaxshi, 95 gacha. Mana ancha yaxshi bo'lib qoldilar, bemalol gapirishlari mumkin. Assalomu alaykum, hurmat. Rahmat. Men Islom Salomovman. O'tgan dushanba kuni kelib tushganman. Yaxshiman hozir ahvolim. Doktorlarga rahmat. Yaxshi qarashyapti. Hamisha boshimizga kirdi kapalak bo'lib qarab tuzatyapti. Xudo xolosa tuzalib ketaman deb umid qilaman. Rahmat. Rahmat sizga. Sog' salomat bo'ling. Hozirgina bugun keldilar. Bugun keldilar mana. Shunaqa qarashyapti endi. Yuragidan qarashyapti. Uxlamasdan qarashyapti. 24 soatlar. Osaks kun yotibdilar, osaks kun yotibdilar. Bular oila bilan kelganlar, onalari. Xudoga shukr, oxiridan o'tdi, juda ham qiynaldik, ayniqsa. Gapirganim. Hayotimni qaytardi, mana ikkita qo'llariga mana hayotim. Mana shokol. Mana xalq qahramonlari. Opajon, faqat mana qarang. Kutdim xos o'tinaman dedi. Mana ko'zlariga qaraganda biz to'g'ri, qo'limizdan kelganini qilamiz. Kelganini qilamiz.